Qaynona bilan kelin nogoh aytishib qolib, ketdi ota uyiga kelin bolasini olib. Jiringladi telefon, oldi yigit onasi, qo'ng'iroq qilayotgan o'g'lining qaynonasi. Assalomu alaykum. Xudojonim aylanay. Mullakamlar omonmi? Kuyov o'g'lonim qalay? Bolalar yetib keldi, o'tirishibdi mana. Guringlashib yayrardik birga kelganingizda. Nabirangiz bir shirin katta qilib qo'yibsiz. Yoqimtoyligin ko'ring. Quyib qo'ygan o'zingiz. Kuyov bolamga o'xshab aql chiqar ko'zidan bobasiga tortganda nur yog'ilar yuzidan. Omon bo'ling baxtimga, rahmat sizga Xudojon. Qizingiz gul-gul yashnab sizdan keltirdi salom. Nega kelganini bildim, qo'limda adab cho'pi. Har narsasi bormi shu? Tugab qopti xo'p-xo'pi. Xo'p-xo'psiz qolgan bo'lsa qiynagandir sizni ham, sal bo'lmasa hijolat qilar ekan bizni ham. Yaxshi ham jo'natibsiz. Taxminimiz chin chiqdi. Ko'ngliga qo'l solgandik, kibr degan jin chiqdi. Hozir o'sha jinini bo'g'ibgina o'ldirdik. Qo'yni qo'nji cho'ntagin hop-hop bilan to'ldirdik. Qiz uzatgan hovlida balandpasni ko'rganmiz, tomorqani bariga hop-hop ekib qo'yganmiz. Uy joyimiz hop-hopdan suv nonimiz. Ba'zida shu hop-hopning qo'lidadir jonimiz. G'aram qilganmiz uyga, o'sha hop-hopni terib, jo'natamiz qizlarga 3-4 tugunni berib. Bolalaringizni ham xudangiz olib ketdi. 4 qop hop bo'ladini boshimga solib ketdi. Siz ustoz, u talaba, har yumushni o'rgating. Hop-hopi tugab qolsa, darrov menga jo'nating.